Aka 19 million bermadingiz. Mana akalar. Mana. O'sha ko'rib oling. Mana. Qanchaga berasiz bo'ladigan 3 dan million qilsa? Bozor ko'targanini sotamiz. Ko'targanga sotilaveradi. Ha? Nomer qoldirasizmi? Yo'q, nomer. Qanchaga bordi hoji aka? 19 ga ekan. 19 ekan. 19 yarimmi? Yo'q, 200 ming kam 19. Ha. 200 ming kam 19 ga berilmadi akalar. Mana. Xo'sh akalar. Mana akalar. Mana. Nomer qoldirasizmi? Nomer aytasizmi? 90lik 90lik 216 52 216 52 19. 52 19 aloqaga chiqaramiz mana. Yana bor xudo xolasa. Necha pulga bordi aka bu? 22 million 200 ming qilyapti. 22 million 200 ming so'm qilyapti, berilmayapti akalar mana. Qanchaga berasiz YouTube'dan telefon qilishsa? Savdo qilishyapti. Mana savdo qilishyapti mana uni. Yolg'on gapirayotgan bo'lsangiz, men olmay qoldim. Yolg'on gapirayotgan bo'lsangiz, men emas, o'zingiz olmaysiz. Bugun men sizga 5-10 so'm ko'p pul beraman aka. Lekin u yoqda Hech kim bedallol bor, ol sotdim senga, boshqasiga bermardim deb xursandchilik bilan bor barakani ayting. Bering endi hoji aka. Bo'ldi endi. ketib qoldik, ketdik. Aka beravering buni. Qadr qilib so'ra. Yarimga qo'shmay ola olmayman aka. Ma'qul kelsa bering. Ma'qul kelsa bering shu. Xursandchilik bo'ldi. Bering hoji aka. Beradigan joyiga keldi bera olmayapsiz. Xolos. Qadr qildim bila olmayapsiz. Qadr qildim bila olmayapsiz o'zi aka. Va Xudoga shukr. Bu nazarda ham bo'lyapti. Xudoga shukr. Vaqti kelsa ziyoniga ham sotyapmiz aka. Ziyon qilmang. Hali Baraka bitmaydi qilib, foyda shekilli qilib. savdo. Sen ham foydalan deb sotib. Uzamisan jiyanim deydigan joyiga keldi. 1508 akalar berilmaydi. Oldim. Bitta oldim. Tamam, olay. Aka jiyda qandoq qilganda qilavering. Bering endi hoji aka. Arpaga bitta gap 50 ming so'm beradi, o'rtada arra qilib qo'ying bo'ldi. 22 ming 52 berasiz bo'ldi. Shu 200 bo'lsa berdi oldim. 50 ming so'm o'rtada arra qiling bo'ldi endi vashti og'ir bo'lib ketdi. Bor barakani ayting endi. Xursandchilik bilan. Sotdim dey. Bor baraka 22 million 250. 250 22 million 250 ming so'm bor barakasi bo'ldi mana akalar. Xudo xohlasa sekin turbaga olib o'tiramiz u bog'moqlarga olib o'tamiz hozir. Hali ketdik bo'lmasa. Bular endi Bular 28 dan deyapmiz. 28 dan kami bor. Bular 27 dan to'g'ri. Yo'q, optim olaman degan shu mana shu zagonda. Optim olaman degan 26 dan ketdi. Optim olaman deganga akalar 26 dan ketaveradi mana. Mana shu zagon mana. Bulardan akalar yana bor, aloqaga bemalol chiqaverasizlar mana akamizni ham mana. Nomer aytasizmi aka? 95lik. 95 874 20 874 20 00 ga aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Optim olaman deganlarga aloqaga chiqaverasizlar akalar bemalol. 26 ga bermaysiz. 26 ga berilmayapti akalar mana. Mana akalar. Nomer aytasizmi hoji aka? Nomer aytamiz. Necha pulga bordi aka bular? Ha? 44 bo'ldi akalar ikkovi. Mana. Baraka bo'ldimi yo narx aytyapsizlarmi? 45 million. Baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi. Baraka bo'ldi mana akalar 44 million so'mda. Kommentariyga 44 deb qo'ydim. Mana akalar. Semental kimdan aka? Bo'ldi aka bu? 2200 dollar oldu. 2200 dollar. 2200 dollar bo'ldi aka. Nechi pul endi 2200 dollar? 26 27 milyon. 27 million bo'ldi akalar. Toza semental mana akalar. Mana akalar. Obunachilarga nima deymiz aka? Obunachilar like bosaversin, maynaqalarni dukonimiz chiqaraversin. Sementallar. Yana 24 ta bor ekan akamizda mana aloqaga bemalol chiqaverasizlar mana akalar. Necha puldan berasiz o'ptim olaman degan 24 taga? 24 tani hozir olma yengillatmayroq turamiz ukaxon. Ha? Xudo xolasa sotadigan mahalim sizni chaqiraman, bitta video qilib berasiz obunachilaringizga. Ha? Xudo xolasa. Hozir Likelarni bosib, kommentlarni yozaversin. Nomer aytib qo'yasizmi? 97lik. 97lik. 169 169 19 14. 19 14 ga aloqaga chiqaveramiz akalar bemalol. Bor baraka. Mana akalar. Bu kaçı? Necha pulga bordi aka bu? Endi shu savdo. Endi shu. Mana bu yerda bog'ma buqalarimiz ham bor aka. Necha pul bular aka? Bular 27 dan beri kami bor. 22 dan kami bor. O'ptim olaman deganga necha pul? O'ptim yarmi? 26 dan hammasiga beramiz. 7 taga. 26 dan 7 taga. 7 taga. Uchtasi mana. Mana akalar. Ham bu yoq taraf. To'ralasi. To'ralasi uchalasi. Uchalasini ko'rsatib qo'y. Mana bu 3 ta bor mana akalar. Bu yerda nechta? 3 tami? Bitta. Ikkovi. Uchovi qizil. O qizil, keyin o ikkovi. Bu so'raganlarga aloqaga chiqaverasiz. Bu nomerlarni aytib o'tib ketamiz. Mollarni bir qator oldiga olib o'tib akalar sekin. Mana. Mana. Mana akalar oldiga olib o'tyapmiz bularni. Mana. Nomer aytavering aka. Nomer aytavering. Katta odam. 50 50 581 581 65 35. 65 35. Aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Pulni uradi. Mana. Olib chiqish bo'yicha yana shopirlar nimasi ham bor akamizda mana. Yana semiz buqalar bo'lsa olaveradi akamiz mana. Ha mana Ashu aloqaga chiqaverasizlar mana. Narx pul sanaladi oyoqdagi akalar. Bu savdosi qiziyapti akalar. Savdosi qiziyapti boyagi. Necha pul berdingiz aka? Necha pul berdingiz aka? 19 million 400 ming so'm beryapman. Sotyapman. Sotayotganlar shuni qo'yib ketdi, olarman singari. Bor baraka bering endi aka. Yo'q aka, qo'shmayapsiz aka. Qo'shing. Shu 100 ming 200 ming so'm bilan mol qimmat bo'lib ketsa olmang aka mayli. Lekin mol yana boqma buqalar qatori akalar. Necha pul bular aka? 11 ta olib aka soni. 11 ta soni. 11 ta soni akalar mana. Qizil ham bor aka. Mana shu qizil ham bor. Necha puldan berasiz? O'ptim olaman deb 100 dan telefon qilsa. 100 dan telefon qilsa bera olamiz. 25 dan. Qani, blogerlar. 25 dan o't beriladi akalar. Blogerlar. Fermaga tusha oladi. Bo'sh qoldi buni. Akalar. Bir qatorni tanishtirib o'taylik. Mollarni. Mana 200 dan. Tovuq 200 dan. Nomer aytamizmi? 93 257 257 0333 0333 ga aloqaga chiqaveramiz akalar. Oldilarini ham ko'rsatib yuboraylik bularni. Mana akalar oldilar oq tumshuq deganlarga mana jo'natib qo'yasizlar videolarda akalar. 25 ham so'rayapman. Mana akalar. Aloqaga bemalol chiqaverasizlar, kelishilgan holatda dastlabkilar ichidan xudo xohlasa. Ichida qilib beramiz dastlabki. Mana akalar. Mana akalar yana yosh buqachalardan so'raganlar yana. Mana akalar. Mana akalar. Yosh buqa bo'lsin degan. Nech pul olsa aka bular? 17,5 kam bor. YouTube'dan telefon qilsa nech pul bo'ladiganini aytavering. Nechta bor? Bashiyla qoldi hozir, sotib yubordik, mana bittasi. Bitta qoldi xolosmi? Men o bo'ldi zakonni. Narigi boshi bularki. Bitta manosi bor ekan, akalar nech pul mana shu? 17,5 kam bor. 17,5 kam bor. Nomer aytasizmi? Sotaveramiz hozir. Sizdanmi aka bular? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nech puldan bular? Bulardagi 17,5. O'pdim olaman degan YouTube'dan telefon. 17,5 kam bor endi. Telefon qilib gaplashamiz. Mana 17,5 kam bor deyapti. Gaplashib qolgan deyapti. Vodiy bo'ylab dastur o'tkazmaslik ishlab beramiz. Mana akalar. Nomer aytamizmi? 93. 93. 984 984 06 06 30 ga aloqaga chiqib ko'ramiz. Akalar mana. May zagonni bo'ldi. May zagonni bo'ldi. Yo'q, mana shu ikkovi ikkita qoldi. Ha, mozagonlar kimlarniki? Ma'lumot tog'at. Bo'lsa, bo'ldi. Qanday pul berasiz aka? Qadr qilasiz aka. Qaysi biri sizga? 2 million 500 ming so'm aka, savdo bo'lyapti aka. Mana. Mana aka. Nortoy aka. Endi ular demang, eshitiring. To'xtab turing, gapiring. 21 million beraman deydi. Eshiting ma'noni, bir og'iz bir so'm bu yog'iga bo'ldi. 21 millionga bo'ldi, xursandmiz. Ma'nomi? Eshiting, eshiting. Qara gapni eshiting. Mana. Lekin yolg'on gapirmayman, ozmi ko'p qilsangiz meni yuzi bor. Da ko'p bo'lsa-gana, endi boriga shukur, shuni manaqa deydigan qaranglar endi akam. Nech puldan bo'ldi aka? Sotiladimi? Nech pul? Nech pul? Bo'lmaydimi? Aka 21 million 500 ming so'mga mana akamning hurmatida yana 100 million beraman. 21 millionga oling, bo'ldi baraka. 108 ketasiz so'm aka. Savdosi yomon qizlar. 21 million 200 ming so'm beradi. 300 million beradi. Bo'ldi. Ey bak, ey aka, Bo'yga to'g'ri kelmaydi unga. Qaytib aralashmanglar, qilib ol, Aka, mol beryapman, mol foyda qilib oling, bo'ptimi? Baraka. Bor baraka bo'ldi akalar. Nech pul bo'ldi aka baraka? 21 million 300 ming so'mga bor baraka. Voy, Ma'lum akani oldiga kel. Ham shu Nech pulga bordi aka bu? 15 yil aka. 15 million 5 berilmadi. Bu ham sizdan. Bu nech pulga bor? Jupini ayting. Jupini ayting. Jupiga 18 dan berdi. Ha, o'ziga nima qilaveradi? Nech pulga, nech pulga bordi? 2.17 ga bordi. 2.17 ga bordi akalar mana. Bo'ladiganı nech pul aka endi? YouTube'dan telefon qilsa. Bo'ladiganı kelishsa ustida gaplashamiz do'stni. Nomer aytavering. 93 93 167 03 53 03 53 53 ga aloqaga chiqib ko'ramiz. 18,5 bering. 20 kam bu. 20 kam. Bozor nech pul berdi? 18,5. 18,5 ga bermadingiz. Mana aka. 18,5 ga berilmadi. Mana. Nomer aytasizmi? YouTube ishqibozlari. 95 95 958 958 84 81. 84 81 aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. 18 ga bordi. Bermas. Mana 18 ga berilmadi. Buni yurgisi ham kelmayapti-yu. Mana. Nomer aytamizmi ishqibozlarga? Bu ikkoviga o'tamiz. Mana olaylik. Nech puldan bular aka? Bozor nech pul berdi? Mana akalar 17 dan bo'sh aka yuradi. Ha, manalar ko'rsin. Mana. Nech puldan berasiz YouTube'dan telefon qilsa? 15 tepasida. 15 tepasida. Nomer aytamizmi aka? Nech pulga bordi bular jupa? Bilmayman, endi shu yoqdan, sherim ushlab turibman. Nech puldan qaytyapsiz jupalar bo'pti aytib qo'ying. 35 kam bor. Mana akalar. 35 ming so'm kam bor. Mana akalar. O'ziga 1 so'ra 15 so'rayapti. Mana. Nech pul bersa hoji buva? Bir bering dedi. Hoji buva. Ikkoviga. Mana akalar 30 million 500 ming so'm akalar beryapti hoji otamiz. 30 million 500 mingga bering, bo'ldi, chiqqan bering. Ey, toza, ey, bedallo, Bering endi hoji aka. Million 500. 30,5 bo'lyapti. 30,5. Ey, toza aka, bering. Bor baraka. Bor barakasi bo'ldi mana. Bor barakasi bo'ldi. Ikkalasi. Aka video yo'q. Mana akalar. 30 million 500 ming so'mga bor barakasi bo'ldi. Yosh buqalar mana. Rosa boqma buqalar. Nech pulga bordi hoji aka? Qaysi biri? Juba. Nech puldan bular aka? Ular 16 dan kami bor uka. 16 dan kam bor. YouTube'dan telefon qiladi. Nech puldan qo'yasiz? 15 dan beraveraman. 15 dan beraveradi akalar mana shu. Mana. Mana akalar 15 dan berilaveradi uchovi. O'tib ham beramiz. O'tib ham beriladi ozmoz. O'tib ham beramiz. Ozmoz o'tib ham beraveradi. O'tib ham beramiz uka. Bir chay 14,5 dan ketaveradi uchovi. Nomer aytasizmi? 94 94 205 205 59 58. 59 58. Taysiroq xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar bemalol akalar. Vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beraveramiz mana akalar. Qaysi kanal bu? Nortoy aka. Nortoy o'zi. Nech pulga bordi aka? 14 million. 14 million bermadiz. Dehqonchilik. Mana akalar. Bo'sh aka. Mana akalar. Nech pulga bordi aka hoji aka? Buni 18 qildi. Buni 18 qilishdi akalar mana. Yo'q, chatir sizdan nof bor. Nech pulga bordi aka hoji aka? Aka 32,5 qildi ekan. 32,5 ga bermadingiz. Torting, torting. Pishgan buzog'imizda turmasin. Mana akalar 32,5 million berilmadi. O, assalomu alaykum bular. Nomer aytamiz ishqibozlarga? 94 673 673 38 88. 38 88 aloqaga chiqaveramiz akalar, kelishilgan holatda sotilaveradi. Nech pul bular aka? Jupa qanchaga bordi? 32 ga. 32 ga berilmadi akalar mana. Jupiga nech pul berdi? Nech pulga bordi aka ikkovi? Jupini aytavering. 40 ga kam deyapti. 40 ga jicha kam bo'pti akalar jupi mana. Boqma bu qidirayotgan akalarimiz mana. Mana akalar. Nomer aytamiz ishqibozlarga? 93 440 440 57 77. 57 77 ga aloqaga chiqaveramiz akalar, kelishilgan holatda mana. Taysiroq xudo xolasa. Mana aka. Nech pul oldi aka? 16 million bo'ldi akalar. Mana. Mana aka 16 million so'm bo'ldi. Nechi pulga bordi bu? Jubi. 16 dan bo'ldi akalar mana. Mana u ham bormi ichida? Uchov akalar mana. 16 million so'mdan bor barakasi bo'ldi. 1 2 3. Nechi pulga bordi aka? Nechi pulga bordi? 17 ga bermadingiz. Mana akalar 17 ga berilmadi. Nomer aytamiz ishqibozlarga? Yo'q, yo'q, sotib yuboraman. Nechi pulga bordi aka? 17, 16,5 so'rayapti. Eng battal o'ynadi. 17. 17 ga bordi akalar mana. Mana. Mana aka. Aloqaga chiqaramiz bemalol. Nomer aytamiz ishqibozlarga? Mayli. 97lik. 97lik. 171 0022. Necha o'rtasini ayting? 171 0022. 0022. Aloqaga chiqaramiz akalar. Necha pulga bordi aka? 20,5. 20,5 ga bordi akalar. 20,5 ga bermayapti. Mana. Mana 20,5 ga bermayapti.